Endi estradamizni quyoshlarga navbat. Assalomu alaykum, aziz va muqaddas, dilbar va lobar opa singillar. Assalomu alaykum, aziz onaxonlar, kelinoyilar. Biz qalbimiz uchun eng yaqin bo'lgan aziz insonlar. Sizlar xush kelibsizlar. Lobar, dilbar, mushkambar qizlarjon, boringlarga shukr. Xushvaqt bo'linglar, rahmat. Assalomu alaykum. Erini telefonni tingaytsa ko'zini qirnimdan tashab qo'yadigan rashqchi ayollar, xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Biron bir serial boshlansa, darro pultga egalik qilib oladigan ayollar. Assalomu alaykum. O'zini tuqqan onasini opa deb, qaynonasini oyjon deydigan kelin poshalar. Assalomu alaykum. Issiqni issiq demay, sovuqni sovuq demay, issiq sovuqqa ishonadigan ayollar. Assalomu alaykum. Bolasi yaxshi bo'lsa, mani bolam deb, sal shohroq bo'lsa, ha otangga o'xshamay ket deydigan aziz ayollar. Assalomu alaykum. Farzandlariga ertaklardan, cho'pchaklardan, rivoyatlardan aytib, bola chaqasi uchun g'am chekadigan, erim uyim joyim deb g'am chekadigan, siqilib ketgandan kalan chekadigan ayollar. Bugun konsert. Sen aziz va muqaddasdan ayol konsertiga qarang, 20 yil bo'libdi. 99-yildan beri bo'lyapti akalar bu konsert. Albatta, albatta, albatta. Qarang, 20 yil oldin mana shu loyihaga repetitsiya kelgan paytimda qiz farzandli bo'lgan edim. 20 yoshga to'libdi. Eshigingizni tagidan sovchilar arimayotgan bo'lsa kerak. Gapirmay, kuyovlarni konkursi bo'yapti. Kuyovlarni konkursi ana hayo qo'yin orqali bo'lyaptimi aka? Ay yo'g'e. Ay yutqizdingiz. Man birinchi marta shu sen aziz muqaddasdan ayol loyihasiga kelganimda xush. Qo'lim bilan ko'rsata olmayman. Lekin ba'zi bir insonlarning sochlari qop qora edi. Ha, endi ukajonim baland toqqa qor yog'adi. Soch to'kilsa to'kilsin, obro to'kilmasin ukajonim. Men 20 yil oldin kelganimda. Nima? Qayoqqa kelganingizda siz 20 yil oldin? Qayerdan kelganingizda? Dunyoga kelganimda, raddomdan kelganimda. Siz jim turing. Baya qaranglar, Mirzabek aka, O'tkir aka, Abror, Olim, Asamat. Shu ayollarimizdan bugungi bayramda bir chiroyli she'r bilan tabriklasak. Men boshlab beray, men boshlab beray. Mavlono. Marhamat. Yaxshi. Mavlono boshlab beray. Sen aziz va muqaddas ayol deb yonib, necha yillar halovat, oromdan tonib, bu jonlar onajonlar mehridan qonib, duo aylab qo'l ochgan Fotihamizga 20 yil bo'libdi loyihamizga. Issig'i bor kenjangni kel der onada deymiz. Oyi, majlis bo'lyapti hozir ishxonada. Aslida kutar bizni qo'y go'shti devizira choyxonada. Ya xush kelibsizlar azizlar choyxonamizga. 20 yil bo'libdi loyihamizga. Voy. Qaynanangdek mehrini beradimi birov? Hech zot qaynatangdek mashina olib bermasa kerak o'. Propiskang ham hal bo'ldi ey ich kuyov. Xafa bo'lma gapimizga. 20 yil bo'libdi loyihamizga. Ko'rdik. Ko'rdik. O'sha nemis, fransuz, armanini. Konsertlarga olib borar faqat jazmanini. Bular bir yarashib turibdi konsertimizga 20 yil bo'libdi loyihamizga. Ishq atrini o'z guling, o'z bog'ingga sep. Tiqilib qolma o'zga bog'ini olmasini yeb. Kontaktingga Kamilani yozma Komiljon deb. Pomadalar tegmasin ko'ylagimizga 20 yil bo'libdi loyihamizga. Bu bola faqat o'zini hayotini gapiryapti shekilliga. Boshidan o'tganda. Aga endi. Polvon qizlarimiz ko'rib o'zgalar kuymasin. Dieta shart emas. Manti norillarni yeb to'ymasin. Do'mboqqini o'zbek qizidan qo'ymasin. Ta'zim qilamiz solihamizga 20 yil bo'libdi loyihamizga. Barakat top. Shukronamiz tillarda, dengizday toshib.
Saodatlar kuchaylik, davronlar oshib, loyihamiz yashasin, zamonlar oshib. Duo qilib turing Fotihangizda. 50 yildan so'ng ham ko'rishaylik loyihamizda. Yasha. Yasha. Zo'r gap bo'ldi. Xo'sh, endi bu safar nima qilamiz endi? Xo'sh, yigitlar, qo'shiq aytaylik. Ustoz. Qo'shiq. Sovg'a tariqasidanmi? Qo'shiq, she'r. Sovg'a beraylik birsa-birga. Sovg'a, nima sovg'a beramiz? Sovg'a har yili beramiz, aka. Shuncha oxirida yengillik kerak. Qo'l orqali beramiz. To'xtanglar, azizlar, men topdim, yigitlar topdim. Ey, yigitlar, men topdim. Bu yil sensatsiya qilaylik. Nima qilamiz? Zo'r bo'lar edi. Sovg'a bermaylikda. Ayolimizdan sovg'a olaylik. Yoqdi menga lekin. Bo'sa olasiz. Bo'sa. Ha? Bo'sa olasiz deyman, bo'sa. Bo'lmasa qattiq olamiz, to'g'ridek. Gapga aralashavermang dedim sizga. Bo'lsa deganlari. To'g'ri, nimadir so'rashimiz kerak-ku, demak, nimadir olmoqchimiz. Xo'sh, Muzaffar aka, masalan, siz ayolingizdan nima so'ragan bo'lardingiz masalan bayramda? Menmi? Xo'sh, men loqal bayram kuni bir marta ovqat qilishini so'ragan bo'lardim. Voy, u qo'llari shunaqa shirinmi? Endi bilmadim, shuni bilmoqchiman-da. Faqat men ovqat qilaman. Tillari shirin ekan, tillari. Xo'sh, Azamat, sen nima so'ragan bo'lardi? Men shaxsan o'zim erkaklik huquqimdan foydalanib, xo'sh, o'zim ishlab topgan oyligimni, xo'sh, bir safar bo'lsa ham, bir safar naq 50%ini o'zim uchun ishlatish so'ragan bo'lardi. Qanaqa erkaksan, ukam? 50% deysan. Mana 20%iga sabr qiyuribmiz-ku. Aka, 10%ga ham chidayotganlar bor. Bular. Alay, o'zlarini qo'shib ketdilar. Xo'sh, men masalan, xo'p, sizlarni bilmadim-ku, men qaynanamdan bitta narsani iltimos qilgan bo'lardim. Nima ekan? Nima iltimos qildilar? Bir haftada bir marta bizanikiga kelsalar bo'ldi. Qana qaynonaga munosabat. Hurmat, hurmat, hurmat. Yo'q, hurmat emas aka. Har kuni bizanikidaladi. Ana kuyovga hurmat. Munosabat. Mirzabek, siz nima so'rardingiz? Mamma, сейчас я очень извиняюсь. Я очень извиняюсь. Можно я попрошу. Дело в том, что я хочу своей жены в этот день. Именно в этот день я хочу, вот, пользуясь случаем, попросить немножко понимания, чтобы она не скандалила по разным пустякам, чтобы не ревновала. Аброр! Эй, Александр Сергеевич, не можете гапроса? Хотели его русма? Йок. Мы русча гапроса. Что тут? Узбечи гапроса, к чему холоду? Иго борганы, керей мэнге джанжалай. Говори, говори, говори. Мерзабекен, нема сорардис. Мама. Bir g'irt mas bo'lib kelsin deb so'radi. U yog'ida turolmaydi qoldi. Alata mashta qasta qilib. Yaxshi-yu. Nimaga? Nimaga? Er xotin ikkalamiz kay bo'lib kelsak. Nima? Nimaga? Nimaga aka? Nimaga? Nimaga? Biladimi? Shuncha yildan beri biz ham asal choy ichib yurmaganimizni biladimi? Mayli. Eshikni tagiga kelib olib turardik qo'limni kalib. Ana shunda qasta qilib eshik ochaman desam, keyin keldingiz aytardi. Nima qilyapsiz dedi. Qo'lib teshigini qidiryapman. Qachon topgansiz? Olim bu yoqqa kalitdi. Eshik qani? Orzuyim. Orzuyim. Bilmayman. Xo'sh. Olim, sanchi. Olimjon, gapiring. Rahmat sizlarga hammalarga. Hazil deb har narsa so'raverarkan deydi. Mana Muzaffar akam ayniqsa. Rahmat. Spasibo tebe tozhe. Daragoy. O'z. Men erkak bo'lib xotinimdan ayniqsa bayramda hech narsa so'ramasdim. Tani joni sog' bo'lsin shu ayolimni. Bolalarim baxtiga. Kasal bo'lmasin, qoshi omon bo'lsin, o'ynab kulib yursin. Alpomish, alpomish. Gagarin, gagarin. Alpomish. Bitta uyimizda ishlaydigan shu-da. Boquvchilar shumi? Ha. Alponis, alponis. O'zing alponis, o'zing. Ha, bo'ldi yigitlar, hazir qilmanglar. Bu hazir, hazir qilmanglar yigitlar, bo'ldi. Jiddiroq gaplardan gapiringlar, nima qilamiz? Albatta, bu hammasi hazil. Konsertni boshlaymiz. Konsertni boshlaylik. Mukofotni topshirish uchun men sahnamizga O'zbekistonning xizmat ko'rsatgan artist Mirzabek aka Xolbetov taklif etaman. Mirzabek aka. Kering. Mirzabek aka. Aynan mana shu konvert ichida
o'sha mukofotning egasi bor, shuni topshirishimiz kerak. Ushbu ijodkor o'z izlanishlari bilan zamonaviy o'zbek estrada yumurini yangi qirrasini ochgan. Tinimsiz mehnati bilan o'z yo'li, o'z auditoriyasini kashf eta olgan. Aziz va muqaddassan ayol loyihasi muvaffaqiyatiga qo'shgan munosib hissasi uchun taniqli qiziqchi taniqli qiziqchi handalak guruhi artisti Zokir Ochildiyev zamin mukofoti bilan taqdirlanadi. Marhamat. Bugun mana tug'ilgan kunim chamba qani bir raqsga tushchi. Sahar turib sigir sog'adi. Uyda qo'y novvos boqadi. Pardozsiz ham eriga yoqadi. Voy o'lay dedi-yu o'lmaydi. Qo'shiqchilar bir kun jam bo'ldi. Ozodbekdan Rayhonga qadar. Getose hamusopya. Zokir Bixat. Zokirjon. Aziz boshingiz omon bo'lsin. El-yurt nazaridasiz. Yaratganning panohida ko'p yillar, yaxshi kunlar xalqimizga xizmat qilishdan charchamang. Chiroyli mukofotlar, ulug' unvonlar sizga munosib bo'lsin va nasib etsin. Muborak bo'lsin do'stim. Rahmat. Mana shunga ham ayollar sababchida. Sizlar tufayli hammasi. Assalomu alaykum avvalambor. Baxtimizga sog' bo'linglar, omon bo'linglar, bayramlaringiz muborak bo'lsin. Onalarning hurmatini oldida bu ham hurmatli mukofot, lekin onalarimiz, opa-singillarimizning hurmatini oldida ozroq pastga qo'yib tursa bo'ladi. Hadis-i sharifda shunday kalom bor. Onangga yaxshilik qil avvalambor. Onangga undan keyingisi esa otangga. Har bir onangga deganining tagida juda ham bir katta ma'no bor ekan. Ona bizni bag'rida avaylab 9 oy ko'targanini hurmatiga boyaga aytilgan birinchi marta onangga deyilgani ekan. Ona farzandni dunyoga keltiradigan paytida 20 ta suyagini singanini og'irig'ini baravar his etar ekan. O'shani hurmatiga ikkinchi marta onangga deyilgan ekan. Bola dunyoga kelgandan keyin 2 yil qo'lidan qo'ymasdan ko'tarib yurganliklarini hurmatiga 3-chi marta onangga deyilgan ekan. Yig'layotgan bolani begonasi bo'lmaydi degan gapni men yig'layotgan onani begonasi bo'lmaydi deb o'zgartirgan bo'lardim. Chunki hamma ona o'zimni onamday. Hamma ona onamga o'xshaydi. Onajonlarimizga e'tibor bersanglar, juda ham bir-birlariga o'xshaydigan jihatlar ko'p. Ularni samimiyliklari, soddaliklari, sal narsaga ko'ngillari ko'tarilib, osmonga boshlari yetishi, yoshu qarini tanigan, tanimaganini baravar duo qilishlari hammasi o'xshaydi. Onajonlarimizda qanaqaindir bir ilohiy kuch bor, men qoyil qolaman, hayron qolaman. Hammalarida bir ilohiy kuch borki, men Toshkentda turib betob bo'lsam, hammadan oldin yonimdagi turmush o'rtog'im, bola-chaqamdan oldin Samarqanddan turib onam sezadilar va menga telefon qiladilar. Shunga hayron qolaman. Onajonlarimizni savollarga beradigan javoblari ham bir-biriga juda o'xshaydi. Bir savolga o'zbek onasi 100% har biri bir xil javob bergan bo'lar.
farzandingizni qaysini yaxshi ko'rasiz degan savolga to ulg'aygunicha go'dagini, boy bo'lgunicha kambag'alini, sog'aygunicha bemorini, o'zim o'lgunimcha hammasini deb javob berishadi. Yana onajonlarimizning yolg'onlari ham o'xshaydi bir-biriga. Yolg'on hammamizni aldashgan gaplarni eslataman, eslaysizlar. Mana masalan, agar farzand taomni yaxshi ko'rib intilib turgan bo'lsa, shu paytda aldashadiki, "Meni qornim to'q, bolam, sen yeb qo'ya qolgin shuni" deyshadi. Farzandlari go'shtni yaxshi ko'rishni bilsa, "Men go'shtni xush ko'rmayman, bolam, sen yeb qo'ya qol" deyshadi. Agar ko'rpa to'shak yetishmay turgan bo'lsa, "Bolam, men sovuqni his qilmayman, sen ustinga yopa qol" shuni deyshadi. Yana yolg'onlari juda ham ko'p, davom etib, eng oxirgi yolg'onlaridan biri, "Bolam, men kasal emasman, yig'lama, ishingga boraver, farzandlaringdan xabar ol, men sog'ayib ketaman kelganingcha" deb yana aldashadi. Ayting azizlar, qaysi bir eng yaqin do'stingiz onangiz kabi sizni shundoq yolg'onlar bilan siylaydi. Baxtimizga onajonlarimizning umrlari uzoq bo'lsin, o'tganlarini Alloh rahmat qilsin. Bir bahodir bor edi. Chiqsa jangohga to'lib, sovutsiz jang qilardi, g'olib bo'lardi kulib. Uning tavakkuliga hamma qoyil qolardi. Sovutsiz jang qilishin ellar doston qilardi. Nogoh bir kun qarashsa, o'shal jasur yigitga jangohga kirib keldi burkangancha sovutga. Shunda savol yangradi ziddiy. Bahodir dedi g'amgin, bunga javob bor jiddiy. Sovutsiz jang qilardim, onam tirik edilar. Jangda duolarila menga sherik edilar. Kecha vafot etdilar, yotdilar ul tovutga. Shundan ehtiyoj sezdim, bugun yana sovutga. Dovrug'i doston yigit yig'labon shunday derdi. Onamning duolari tig' o'tmas sovut erdi. Ha, azizlar, chindan ham to'g'ri edi davosi. Sovutdan ham mustahkam erur ona duosi. Bahoriy bayramlar bilan tabriklab, qarshingizda komissiya o'z rezidentlari Olim aka hamda Abror Baxtiyorovich. Assalomu alaykum. Manam gapiray, baraka topkur. Nima demoqchisiz aka? Abror Baxtiyorovich, men aytmoqchi edim. Xo'p, boshqa gap gapiring aka. Nima demoqchisiz? Ayollarga nima demoqchisiz aka? Ayollarga ortiqcha gapira olmayman, qaynanam ham shu yerda o'tiribdi. Xo'p, Olim aka bilan atab kelgan ko'plab qo'shiqlarimiz bor. Olim aka, qaysi biridan boshlaymiz? O'zbek xalqini xursandchiligidan boshlaymiz, Baxtiyorovich. Qani ketdik bo'lmasam. Marhamat. Futbol edi ming asrlar ichra sarsal o'zbegim unga aybdor Sergeyev yana Babayan o'zbegim so'ylasin o'sha Eronu so'ylasin Karis Yapon 23 yoshda qorlar kechib bo'ldi chempion o'zbegim. Zo'r aka, gap so'z bo'lishi mumkin emas. Ashulaga umuman gap bo'lishi mumkin emas. Faqat ayollarga futbolga nima aloqasi bor aka? G'alati savol bo'ldi bu, Baxtiyorovich. O'sha chempionlarni mana shu onalar tuqqan, Baxtiyorovich. Olim akani tanishtirmadim ha paxtakorligini. Keyingi qo'shig'imiz qalin puli haqida. Narxi qancha shu qizni ayting. O'zim uni sotib olaman. Agar unga pulim yetmasa, xotinimga qaytib boraman.
Xo'p, davom etamiz bo'lmasam. Keyingi qo'shiq. Olam aka. Xo'sh. Qanaqa qo'shiq keyin? Mavzu nima? Uy bekasini dolzarb mavzuga atagan qo'shig'i. Faqat dolzarb o'zingiz ayting shuni. Chaling. Ijro etadi Abror Baxtiyor ajizlar. Hayotda kam yashab ko'p serial ko'rdim. Opa singil tangimni paftoridan to'ydim. Lekin zo'r kanalda bir serial qo'yishdi. Yarmiga yetmasdan uzib qo'yishdi. Voy qara sevda, jon qara sevda. Sevgi istirobi. Baxtiyor, Abrorjon. Uzib qo'yishdi. Xo'p. Abrorjon. Diski bormanda ukam. Arzimaydi. Qo'ndira aytmaysizmi aka? Bertrasning hamma seriyasi bormi? Hamma seriyasi. Gap so'z o'zingizga. Rahmat. Tushunasizmi turk tilini? Voy qara sevda. Erkak bo'lmay ul. Erkak bo'lmay. Bo'ldi. Rahmat. Keyingi qo'shiq bir o'zbek ayolining qo'shig'i. Malibu omro emas bolalarim omon bo'lsa bas mayli erim kira qilsa ham matizda ham qirolichaman o'ylov yo'qdir menda mashina ham arenda 3 yilda uzvorsak Qirolichaman La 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 Tikoda ham qirolichaman. Damasda ham qirolich. Azizlar, so'nggi qo'shig'imiz 3ta qizini uzatgan otaning qo'shig'i. Bozorlarda qimmatchini xurstallar bari narxini ham so'ramasdan ketaman nari kuyovlar g'urur bas kun o'tgan sari yaxshi sarpa olmay bo'lmas qizim sal qara eski mebellarni sotgan mendirman o'sha shorting maykada to'yga borgan mendirman o'sha Oshlar tarqatib roldan yegan mendirman o'sha kredit olib qarzga botgan mendirman o'sha Ha, tinchlikmi? O'sha baxt qaro otaga achindim deb rosa rahmim keldi. Olamaga rahmingiz kelsin. To'g'ri, qarsagingiz bo'lsin. Azizlar, qarshingizda komediya rezidentlari bo'ldi. Hamisha kulib yuringlar. Albatta, qo'shiqlarimiz hazil edi. Abror Baxtiyorovich. Yana bir bora bayramingiz muborak bo'lsin. Bir trioni taklif qilishimiz kerak. Xorazmdan ayollarimizni muborakbod etamiz deb ajoyib bir yigitlar trios kelgan. Qaranglar. Bu duetu? Ikki kishi bo'lib qoldi-yu. Avtobusdan tushib qoldim bittasi. Demak, o'tkir aka bu rubobchalar deb ashula etsa kerak-a? Bilmadim, qo'shiq aytasizmi? Rubobchalas? Qani rubob? Siz qo'shiq aytasizmi? Siz ham rubobchalas. Qani rubobingiz? Buni kulyaptimi? Ey, men qaray, qorong'ida balkim ko'zingiz yaxshi ko'rmayotgandir. 4200 ta ayol o'tiribdi bu yerda. Hozir bittadan minchadan qarg'aganda hamchi mana shunda shunda tashlaymiz, bilasizmi? Hazillashmanglar, ya. Qana qilib chalasizlar? Qana qilib chalasizlar? Bitta rubobni ikki kishi. Studentchilik deya. Yigitlar. Xorazm, ya'ni Urganch shahar san'at kollejini o'quvchilari muborakbod etgani kelishgan ekan. Bizni bag'rimiz keng, eshigimiz hamisha ochiq. Yoshlarga ham, kattalarga ham bir xil munosabatdamiz. Mana mikrofon. Qani san'atingizni ko'raylik. Thank you.
o'zi chalyaptimi? Qoyil, qoyil. Qoyil men. Muzaffar, ana endi. Ana uchinchisi, uchinchisi. E, astagfirullah. Yetib keldingizmi taksida? Urbobchilarimiz nimaga yaxshi chala olmaydi desam, qo'l ikkitaga, uchta qo'l bo'lsa zo'r chalar ekan. Zo'r chiqdi lekin. Xo'sh, men qarang, shu kepsiz orqasidan yigitlarning sheriklarining orqasidan. Ay, rubob qurg'uri ikkita qilib olmadingizmi? Yetadimi uchta o'ylaga? Tabriklagan keldinglarmi? Sovg'a. Ayollarimizga bir sovg'a taqdim etinglar, yigitlar. Ha, ayollarimizga bir zo'r sovg'a. Bayram, bayram. Bayram sovg'asi ayollarimizga. Yoqsa qarsa ichalasizlar. Yaram mı tırnadıyla? Rahmat yigitlar, salomat bo'linglar. Yigitlar, uzr bitta savol ketishingizda oldin. Guruhingizning nomi nima? Rubobchilar triosi? Yo'q. Sizlarning guruhingizning nomi rubobchilar triosi emas. Sizlarning guruhingizning nomi hozirdan shu bugundan boshlab Sulton Murod hukmdor. Rahmat yigitlar. Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli aziz mehmonlar, hurmatli onaxonlar, opa singillar, aka-ukalar. Bugun mana shunday ajoyib muhtasham san'at saroyida sizlar bilan ajoyib bayram arafasida diydor ko'rishganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Mana shu yerda o'tirgan barcha ayollarimizni, opa singillarimizni 8 mart xalqaro xotin-qizlar kuni bilan chin yurakdan 8 mart kuni tabriklaymiz, xudo xolisi. Hali 4 kun bor. Voy, sizlar bayramingizlar zo'r ekan. Mana shu 1 martdan boshlanadi. 10 martda tugaydi. Mana shu konsertdan mana sen baribir muqaddassan. Muqaddas ayol. Muqaddas ayol konserti tashkil qilinganiga bugun mana 20 yil bo'pti. Bitta qarsa ich olib qo'yinglar. 20 yil. 20 yildan beri muqaddas ayol konserti bo'lyapti. Lekin hali biror marta muqaddas erkak degan konsert bo'ldimi? Bo'lgan yo'q. Sizlar bayram nishonlashi bilasizlar. Sizlar bayramingizni qanaqa o'tkazishi bilasizlar. Salomat bo'linglar, omon bo'linglar. Mana shu kunduzgi seansga bilet olganinglarni men tushuntiribman hozir. Sizlar bekorga kunduzgi seansga bilet olmagansizlar. Kechki ko'sem bor. Ko'sem ko'ryapsizlarmi? Bu bizni xotinam har kuni 9 dagi eski saroyda ko'sem yonida yig'lasa yig'laydi, kulsa kuladi. Yo'q, yana eng alam qiladigani ertasi kuni qaytarib beradi-yu. O'shani ham ko'radi. U ham mayli, yana har yakshanba
bir haftalikni qaytaradi-yu. O'shani ham ko'ryapti. Lekin ko'sha ham ko'rgandan keyin xotinim ancha o'zgardi. Sifaldiga ham taqillatib kiradigan bo'lgan hozir. Keladi eshik taqillatadi, kiring desam xotinimda. Taqillatib kirolmaysanmi desam, serialda o'rganib qolibman deydi. Mana ko'rsam mana ko'ryapsizlarmi sizlar ayollar ko'ryapsizlarmi? Yaxshi serialaga. Ana bo'lmapti ana haliga. Nihonmi nima? U bo'lmapti, ja bemani serialaga u. U nihon kimgadir arendaga yerga tegibdi. Uni bolasi bundan ekan, bu singlisiga uylanmayapti, buni opasi qaynisi singlisi bilan yurib ketibdi bir narsalar, xullas chalkash, mashaq qolib ketgan. Kim-kimi qarindoshi, kim-kimi bilmaysiz. Seni ko'rsam yaxshi, ko'rsammi ham yomon tomoni, masalan, u ko'rsam hurmatli ayollar, ko'p xotinli erkaklar haqida ekan u serial. Mana hurmatli ayollar, sizlar ko'p xotinli erkaklarni yomon ko'rasizlar yo yaxshi ko'rasizlar? Yaxshi ko'rasizlarmi, yomon ko'rasizlarmi? Yomon ko'rasizlar. Nimaga bo'lmasa serialni yotib olib ko'ryapsizlar? Men xotinimdan so'radim, nimaga ayollar ko'p xotinli erkaklarni yomon ko'radi-yu, bu serialni yotib olib ko'radi desam, dadasi, siz tushunmaysiz, bu yerda kundoshlar bir-birini o'ldiradi. Biz o'shani ko'rib maza qilamiz deydi. Voy bahonani qarang. Haqiqatda endi bizani ayollar rashchi-yu, to'g'rimi? Rash, endi rash incha bazda oshirib yuborasizlar, hurmatli ayollar, mana bugun yig'ilib qolibsizlar. Qachon shuncha ayol bir yig'ilar ekan, to'planar ekan deb poylab yuruvdim, oshirib yuborasizlar ba'zida. Masalan, juda ko'pchilik erkaklarni boshdan o'tgan, mana mana shu erkaklarimiz o'tirishibdi. Masalan, eri xotin ketyapsiz ko'chada. U juda ko'p erkaklarni boshdan o'tgan. Mana eri xotin ketyapsiz ko'chada, mana normalni ketasiz ko'chada ketganda, to'g'rimi? Bu ketayotgan paytingizda mabodo oldingizdan qizlar o'tib qolsa, 3 qadam o'tgandan keyin chiroyli ekanmi deydi. Kim chiroyli ekan? Hozirgi o'tib ketgan qiz chiroyli ekan? Qachon bilmayman, qaraganim yo'q. Yolg'on gapirmang, ko'zingiz teshilgu deb qaradingiz hozir. Yo'q, hurmatli ayollar, biz qayoqqa qarashimiz kerak ko'chada yurganda? Odam ko'chaga chiqqanda atrofga qaraydimi? Hech bo'lmasa mashina yo'liga qaraydi, mashina urolmasin deb. Endi xotin bilan yurganda yerga qarab yurmaysizku, mana shunaqa xotin yetalab olgan. Xotin qayoqqa ketyapmiz o'zi? Mana shu yerdan o'ngami? Xo'p, mana o'nga ketdik xotin. Endi bu yoqqa yuramiz. Xo'p, xotin mana. Yo'q, yo'q, qaraganim yo'q xotin mana. Ko'rib turibsan-ku mana, hech muammo yo'q xotin. Shahrimiz ham chiroyli bo'lib ketgandir ha xotin. Xo'p, mana shu yerda poylab turaymi? Xo'p, svetofor yashil yondimi? Peshoxot yondimi? To'rtta bolang bilan qolib ketasan, to'g'risini ayt. Yuraveraymi? Ketdik xotin. Mana shu yerga yurishimiz kerakmi endi? Yo'q, hurmatli ayollar, masalan, biz sizlar bilan ketayotgan paytimizda, ha? Mabodo yonimizdan erkak kishi o'tib qolsa, sizlarga qarab baqvat ekanmi demayapmiz-ku? Yo'q, endi mana hurmatli erkaklar, mana mana shu o'tirgan erkaklarga men bitta zo'r yo'lini topdim, xotin bilan yurganda mazza qilib bemalol yuradigan yo'lini topdim, sizlarga tekinga aytaman, shu biletni ichida. Ortiqcha to'lamaysizlar. Men zo'r yo'lini topdim, asabam tinch bo'lar ekan, o'zingiz ham mazza qilar ekansiz. Eng zo'r yo'li, hurmatli erkaklar, boya qora achkidan bitta taqing. Qop qorasidan bitta taqing. Bu qora achkini zo'r tomoni, qorachig'ingiz qayerga qarab ketayotgani bilinmas ekan unda. Xotin bilan yurganda ko'chada bitta qora achkini taqasiz. Yuzingizni xotin tomonga burasiz. Ko'zni beqa tashlaysiz mana shunaqa qilib. Bemalol ketaverasiz mana qara xotin. Mana bu yoqlar qara qara chiroyli bo'lib ketganini xotin qara. Qara va xotin. Lekin bugun yomon ochilib ketibsan xotin. Go'zalsan xotin, go'zalsan. Voy dadasi, uyda gapirmagan gapingizni ko'chada gapirmang dadasi. To'g'risini aytyapman xotin. Anchadan beri ko'rmagandim. Lekin mana shu qizil yubka yomon yarashadi senga xotin. Voy dadasi, mana qora yubkada mana u. Yo'q, achkida shunaqa ko'rinayotgan bo'lsa kerak. Endi erkaklar, men bu maslahatni tekinga aytdim-u sizlarga, ayollar ham eshitib qoldida buni.
ayollar ham eshitib qoldi. O'shaning uchun hurmatli erkaklar, mabodo ayol kishi sezib qolgan paytda bitta narsaga e'tibor bering. Achkini shunday olgan paytda ko'zmashina tursa bo'ldi. Ha desa, ha deb turaverasiz. Rashkchi, bizlar ayollarimiz rostdan yaxshichi. Bitta ayol erini oldiga kelib o'tirmish, dadasi debdi. Ha, xotin desa, to'g'risini ayting, menga xiyonat qilganmisiz yo'qmi debdi. Desa, eram nima va senga xiyonat qilaman xotin, men sen xiyonat qilib qachon xiyonat qilganman, men senga qilmaganman, men xiyonat nima deyapsan, o'zi xiyonat nima, o'zi nima. Voy, ular nima tudilanyapsiz dadasi? To'g'risini ayting, xiyonat qilganmisiz? Sen nima xiyonat qilaman, sen xotin, men ko'z ochib ko'rgan xotinim, sen ko'zim ochib ko'rib seni ko'rib keyin qachon ko'rdim seni keyin men. Dadasi yo'l do'dirayapsiz. To'g'risini ayting, bu dunyoda aytamasiz, u dunyoda bo'lsa ham aytasiz baribir. Yo'q, qiziq ekan sani xotin, u dunyoda qanaqa aytaman. Agar menga bir marta xiyonat qilgan bo'lsangiz, o'lganimdan keyin qabrim atrofida bir marta aylanib qo'ying. Ruhim bo'lsa ham sezadi. İki marta xiyonat qilgan bo'lsangiz, iki marta aylaning. Uch marta xiyonat qilgan bo'lsangiz, uch marta, to'rt marta xiyonat qilgan bo'lsangiz, to'rt marta aylaning. Desa eri ham, yo'q xotin, uni gaplan gapirma, men boshim aylanib ketadi debdi. Siz noto'g'ri tushunmaysiz, davleniyasi bor ekan bechorani. Sog' bo'linglar, men hazillashib gapirdim. Tanijoninglar sog' bo'lsin, umringlar uzoq bo'lsin. Kim zo'r hayotda? Kim zo'r? Bobur Bobomurod ajoyib shoirimizning bir she'ri bor. Donni tashiydi sichqon, sichqonni ovlar mushuk. Mushugini aylab sarson, kun bermas unga kuchuk. It ham qoladi besaz, uchratsa agar bo'rini, bo'rini esa yo'lbars quritadi sho'rini. Yo'lbars zo'r ekanmi? Yo'q. Yo'lbarsni yengadi sher, sherni yengadi ajdar. Ajdarni qulatar er qo'lidagi tig' xanjar. Er shilib yov postlarin, toshga o'yar otini, lek erkakni do'stlarim uyda yiydi xotini. Sizlar zo'rsizlar. Salomat bo'linglar. Bayramlar muborak bo'lsin, umringlar uzoq bo'lsin. Rahmat. Assalomu alaykum, olajonlar. Sog' salomat o'tiribsizlarmi, tinchmisizlar? Baraka topinglar. Sog'lom odamlar kepti. Yo, qo'yilmanda hali ham tahoratda ushlab 3 soatdan beri o'tirganingizga. Ajoyib ajoyib tomoshabinlar kelyapti. Kecha bitta ayolga qarab, "Sen aziz va muqaddassan ayol. Surayoman, surayoman" dedi. Ayollarni boriga shukr, bizni baxtimizga sog' bo'linglar, onajonlar, opajonlar, singiljonlar. Umringlar uzoq bo'lsin. Boshingiz omon bo'lsin. Aldasam novursin. Aldasam novursin degan ekan, duka klipi mashinasi urib ketibdi haligina. Xotin tort optida, ustiga 20 ta shamni tiqib qo'yib, yoqib qo'yib o'tirgan ekan, eri ham kela solib, "Happy birthday to you. Tug'ilgan kuning bilan." "Kimni tug'ilgan kuni xotin?" "Kiyib yurgan paltoyimga 20 yil bo'ldi, shuni nishonlaymiz." Oynali sandan, sandan shubala aylansin. Dublonka, sapochka, sipochka, tilla, dur, javohir, brilliant. Nima xohlaysan, xotinjon? Nima olib bering? Sen xotinni chap tomoni ketibdi. Nerv ketib bo'lgan deb eri bunaqa gapni aytgan emas. Erga tekkanda onasini ziragi, katta xolasini uziga, ammasini zanjirini taqib o'tirgan sho'rlik ayol. Hayron bo'lib tursa, eri yana davom ettiryapti hali. Qaysi davlatlarga olib borib o'ynatib kelyapti? Amerika, Fransiya, Italiya, Germaniya, Xitoy, Dubay. Qaysi davlatlarga olib borib o'ynatib kelyapti? Xotin, sen xotin duduqlanib qopti. Bu, bu. Ha, bu, bu. Abu Dabigami? Ha, bu, bu. Buxorogami? Bu, bu. Burchimillagami? Ha, bu, bu. Budapesht. Ha, bu, bu. Bunyodkor stadionida nima qilasan, xotin? Ha, bu, bu. Botkini o'ris bozorida nima bor? Xohlasang Zangiotaga borib kelaman. Ha, bu, bu. Gapir deb yelkasiga bursa, bu saxiyga olib boring. Ha, bu saxiyga. Xotin kishi bozorga borib, o'ziga o'g'il qiziga kerak narsa olib ham xursand bo'lar ekan. Bu erkakku mayli aldab bo'lsa ham xursand qilgan. Bir xil erkaklar haddidan oshadi, ayolni kamsitadi. Ichib kelib olib turib xotiniga aytibdi, "O'g'il tug'ib berdim, qiz tug'dim" deb, "Sen birib ketibsan. Xulling olib ketibsan." O'zini qorni tizzasiga tushadi. Agar osmasang, chiroyli bo'lmasang, nima qilamiz?
Nima qilamiz erkak kishi aytadi hozir nima qilish uchun? Ayting, nima qilamiz agar ozmasa, chiroyli bo'lmasa, nima qilamiz? Ajrashamiz. Sao o'ylantirib qo'yganmisan, mana ajratasan. Boshqasini topamiz. Xotini qo'rqib ketibdi, ozib ketibdi. Chiroyli bo'lib ketibdi. Boshqasiga tegib ketibdi, ajab bo'pti. Ayolni xo'rla bo'lmaydi, ayolni qandoq bo'lsa shunday yaxshi ko'rish kerak. Ulug'lar aytgan, qovurg'adan yaralganni egmagin, sindirib qo'yasan. To'g'rilamoqchi ham bo'lma, foydasi yo'q. Qandoq bo'lsa shundaylikcha yaxshi ko'rgin deshga, to'g'rimi? Onajonim, baraka toping. Lekin sizlarda ham bordi ayollar. Jahlilar chiqsa nima deysizlar eringlarga? Sanga tegib, nima deysiz? Sanga tegib etmiş. Et. Nima hozir antiq? Voy bu hozir. Onajonim, mana shu orangizdan shunday o'tib ketib qolsam mayli, mana sal iltimos edim, kim ko'hlik domboq, ko'hlik, kim chiroylik domboq, chiroy. Nima dedingiz siz hozir? Sanga tegib mikrofonga. Nima ko'rdim? Ko'p katta xotin. Ko'p katta xotin. Nima ko'rganingiz esingizda yo'qmi? O'g'il ko'rdingiz, qiz ko'rdingiz. Men sizga kerakman, yo kerakmasman desa aytibdi, siz menga keraksiz. Nima? Keraksiz. Nima? Keraksiz. Keraksiz, menga keraksiz. Qanchalik kerakman, qanchalik kerak ayol kishi? Qanchalik kerakman desa aytibdi. Mana telefon, hozir beraman, qaytarib beraman. Voy, ular joydami? Telefonga sim karta kerakmi? Kerak. Sim karta bo'lmasa telefon telefon emas. Aloqa yo'q. Sen sim kartasan canım. Sen hatırlar mısın sim kartam? Sim karta. Sim karta. Kursan bulup köçeye çıkıp gitse yere aytarmış. He sadda hatın. Hazır ki telefonla da sim karta iki teden o. Bittası bile koşa karış gerek. He? Doğru mu? O siz uylengen misiniz? Uylengen mi? Uylengen. Ne işte farzantı atasısınız? İki de farzandım. İki tane varam. Buroni bolasini o'zingizga nima o'zingizni qilgan jasoratlaringiz haqida gapiring, nima qilasiz buroni gapirib gapirib? Ikkita farzandim. Ayolingiz bilan kelganmisiz shu bugun? O'zim keldim. Mana sizda hozir shunaqa imkoniyat bor. Oynayi jahondan kelinoyim ko'rib turibdi-da, tabriklang. Hamma ayollarni tabriklang, turaveringiz-da. O'zbekcha gapirishni bilmayman. Konsert Xitoylarniki demagandir, nimaga keldingiz? Biroqiz tabriklayman O'zbekistonimizni hamma ayollarini deng. Tabriklayman O'zbekiston ayollarini hammalaringni. Ana qarshigilarni ayamanglar, rahmat. Voy baraka toping, rahmat. Sog' bo'ling, joningiz sog' bo'lsin. Eri xotin dam olib nafas rostlab yotishgan ekan. Eri xotiniga eshitdim, juda chiroyli o'ynar ekansan debdi. Og'aynilarim aytdi. Men qayoqda o'ynaqman, og'aynilaringiz qayoqda ko'ribdi mani o'ynaganim. Yuyuyuyuy! Xotinlari ko'ribdi. Palonchini xotini juda ham chiroyli o'ynar ekan deb aytdi. Bitta o'yna ber, xotini yo'q debdi. Ne bitta o'yna bering? Men ko'rmaganman seni o'yinga tushganingni, qara. Yaqinda nevarali bo'lamiz, hali ko'rmaganman, bitta o'yna ber, xotini yo'q. Nimaga? Ana to'ng'ichingiz bor-ku, kichkinangiz uxlamagan. U nima ko'rsa telefonga syomka qiladi. Men sizga o'yna beraman, telefonga syomka qiladi, ertaga qudandalar ko'radi telefonda. Yo'q, to'g'ri aytasan hozir. Tojvoy! Tojvoy o'g'lim. Tojvoy! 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 Suvapki o'g'lim. Endi xotini ham xo'p, mayli, xafa bo'lmasin deb o'rnidan turib, ro'molini yechib beliga bog'lab olib, chakinma yarim, mana gal, mana gal. Ihtiyojim bor sana gal, sana gal. Ochiq sochiq yubkasida u yana getir, bu yana getir. Zdeli jana hoppa hoppa. Zdeli jana hoppa hoppa. Desa yeri turib ketibdi. Ali baba, Ali baba. Ты посмотри, какая женщина. Ikkalasi rosa o'yinga tushib ketishgan endi er xotin.
Er xotin rossa o'ylabdi, xola. Shuncha yil birga yashab, qilmagan o'yinlarini o'ylashibdi. Charchab, tirlab, yotsa tepasida tojiboy o'g'li turgan. Shu tojiboy qo'lida baklashka ushlab turganimish. Suv olib keldim. Ichasizlami yo cho'milib olasizlami? Yashasin ayol!